Katta trassaning yoqasida, rohat postidan 1 kilometr uzoqlikda barcha qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy uslubda qurilgan 6 sotixli xonadonimiz sotuvda. Xonadonimizni faqatgina tashqi kosmetika ishlari qolgan xolos. Ichki remontlari to'liq bitkazilgan. Kelinglar uyimizni bir chekkadan tanishtirishni boshlaymiz. Demak, xonadonimizning fasad qismi 20 metr, uzunligi 30 metrni tashkil qiladi. Umumiy maydonimiz 6 sotixdan iborat. Uchastkamizning o'rtasida yashil hudud uchun joy ajratilgan. Bu yerda esa podvalimiz joylashgan. Bu yerni ko'zdan kechiradigan bo'lsak, bu yer katyolniy ekan. Ko'rib turganlaridek xonadonimizning isitish tizimi did bilan ustanovka qilingan. Gap bo'lishi mumkin emas. Podvaldan chiqib o'ng tomonga kiradigan bo'lsak, kattagina basseynimiz joylashgan. Basseyndan o'tib ichkariga kiradigan bo'lsak, bu yerda hojatxonamiz joylashgan. Uni yonida esa fin saunasi bor. Ko'rib turganlaridek juda did bilan chiroyli qilib remontdan chiqarib qo'yishibdi. Uni yonginasida yuvinish xonasi, ya'ni dushovoy kabinka joylashgan. Basseynni boplashdi, lekin ham yozda ham qishda bemalol foydalansa bo'ladigan qilib qurishibdi. Basseynda maza qilib cho'milib shundoqqina uyga o'tsa bo'ladigan xodlari bor ekan. Uyga o'tganimizda, demak, to'g'rida uyning ichida ham podval qismi joylashgan. Bu yerdan hozir ko'rib turganlaridek bemalol mayda-chuydalarni saqlaydigan joy sifatida foydalansa bo'ladi. Yoki bolalar uchun o'ynaydigan joy qilib qo'ysa ham bo'ladi albatta. Podvaldan ko'tarilganimizda, demak, bizni oshxona va ovqatlanadigan maxsus joy kutib oladi. Oshxonamizga e'tibor beramiz. Ixcham, kompakt qilib juda chiroyli o'rnatishibdi. Endi esa xonadonimizning asosiy yashash xonalari bilan tanishib chiqamiz. Koridor bo'ylab chap qo'ldagi birinchi xonamizga kiradigan bo'lsak, bu yerda bizni kattalar yotoqxonasi kutib oladi. Yotoqxona to'liq jihozlangan, hovliga qaratib o'rnatilgan romlari bor. Hamma jihozlari albatta qoladi. U yerdan chiqib ikkinchi xonamizga kiradigan bo'lsak, demak, bu yerda bizni yana bitta yotoqxona kutib oladi. Xonadon egalari bu yerdan bolalar yotoqxonasi sifatida foydalanishayotgan ekan. Xonaning tashqariga qaragan romlari bor. Temir panjaralargacha o'rnatib qo'yishibdi, baraka topsin. Bu yerdan chiqib umumiy yuvinish xonasiga o'tsak bo'ladi. Hamma sharoitlari bor, hamma jihozlar o'rnatilgan. Bu yerda esa bizni 3-xonamiz kutib oladi. Bu yerdan xohlasangiz zal, xohlasangiz yotoqxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Qiziqqanlar uchun pastda telefon raqam qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.